Voqea bo'lgan endi men terma jamoada ishlaganimga aytib berishgan. Ishlagan payt bo'ladi. Endi buni qanchalik sahiy bilmayman. Qisqasi Boqoyev Moskvada o'ynagan-ku. Qaysi jamoa? CSKA. Yo'q, keyin CSKAdan pastroqda o'ynagan. Torpedadami? Torpedada o'ynagan. Ha, Torpeda Zilda o'ynagan. Ha. Komanda mavsum boshlanibdi. Birinchi tur o'yin zo'rmishdi. Barselona. Gvardiolaning Barselonasimi? Natija yo'q. Ikkita tur o'tdi, uchta tur natija yo'q. Hamma siqilyapti. O'yin bor lekin. Vaziyatlar bor, gol bo'lmayapti. Keyin endi Boqoyev ham bilganda aytdi. Aytibdi, bizda debdi O'zbekistonda shunaqa bor debdi, bitta qo'yni qurbonlik qilish kerak debdi. Shunaqa qilamiz. Keyin mayli debdi-da, ular ham bitta qo'yni topib Moskvada. O'sha varataga. Rostdan qurbonlik qilgan. Keyingi tur kim bilandir o'ynagan, yutqizgan. Raqib jamoada Bararov degan futbolchi bo'lgan. O'sha qo'y so'yilgan darvozaga urgan.